daraxt ekish. Bir jihatni aytish kerakki, shu paytgacha ham ko'p bor daraxt ko'chatlari ekilgan. Ammo kuz yoki bahor faslida ekilgan ko'chatlarning katta qismi yoz fasliga yetib-yetmay qurib ketgan yoki umuman amalga olmagan. Buning asosiy sababi esa mashaqqat bilan ekilgan ko'chatning egasi bo'lmaganligi edi. Bugun mutaxassislar tomonidan ishlab chiqilgan yashil makon platformasi bu kabi holatlarning oldini oladi. Ya'ni tizim markazdan turib barcha hududlardagi holatni nazorat qilish imkonini beradi. Qolgan tafsilotlarni mutaxassisdan eshitamiz. Yagona bir nazorat o'rnatish maqsadida yashil makon platformasini yaratish va buni 2022 yil 1 sentyabrgacha umumiy tatbiq etish masalasi qo'yildi. Bugungi kunda aynan shu test rejimida shu yashil makon platformasini ishga tushirdik. Belgilangan topshiriqda aytildiki, har yili 200 milliondan daraxt ekilishi. Daraxtning sarhisobini qilish maqsadida aynan shu platforma bizga kerak bo'ladi. Hozirgi kunda kuz mavsumida ekilgan daraxtlarning sarhisobini qilish boshlandi. Har bir hududimizda tashkil etilgan shtablarimizda mavjud, talablar qo'yilgan. Aynan o'sha hududda ekilgan daraxtni ko'karish imkoniyati mavjudmi yo'qmi? Bu qanaqa? Har bir bitta hududga ekilgan daraxtni sug'orish tizimi mavjudmi? Ekiladigan daraxtlarimizdan turi qanaqa? Yashab ketish qobiliyati qanaqa uni? Necha yillik ko'chat? Shundan kelib chiqib, uni hisobini yuritiladi va ma'lumotlar aynan shu bazamizga kiritiladi. Daraxtlarimizga moslashuvchanligini o'rganish, aynan shu hududga qanaqangi bir sug'orish tizimi bilan qanaqangi ta'minlandi, suvi mavjudmi yo'qmi? Aynan hududda biriktirilganligi, uni kim egasi bormi yo'qmi degan savollarimizga javob beradi. Yo'qmi? Masalan, uchun mingta daraxt ekilgan joy bo'lsa, o'sha mingta daraxtimizni chilla o'tkazgandan keyin u moslashdimi shu hududga yo'qmi? Qurib ketgani qancha bo'ldi? Keyin bu topshiriq asosida takroran o'rganiladi. Qancha daraxtimizni o'sha hududga mos daraxtli ekildi yo'q, ana keyin nazoratni ko'ramiz. Aynan shu jihatlarni ko'rish uchun bizga aynan shu platformamiz juda ham asos bo'ldi. Har bir hudud inspektorlarimizga planshet berildi. Aynan o'sha hududga chiqib, o'sha belgilangan hududga ekildimi? Ekilgan bo'lsa, aynan shu hududni nuqtasini olib, manziligacha ham ko'rishimiz mumkin. O'shani bizga joydan platformaga kiritish uchun ma'lumot yuboriladi. Keyin o'sha hududda ekilgan daraxtlar haqiqatdan mavjudmi yo'qmi? U ham rasm, fotosurat orqali ilovaga kiritiladi. Har birta shu ko'chatni ham parvarish qilmasa ko'karmaydi. Unga ham e'tibor kerak. Hozir aynan shu narsani yo'lga qo'yish asosiy maqsadimiz ekilayotgan daraxtlarimizni, ko'chatlarimizni haqqoniyligini nazorat qilib borish.